زال حولي كل ما فيها رويت الأسى والإثم والعصيان هذا ما حملت وكهوف من خطايا تحتها نار وصمت وطيور ذرفت سري وطارت حيث طرت. Hamma ota ham bolasini bolasini saodatli umr kechirishini orzu qiladi. Qarangda, o'zi solih ota-ona bo'lishlikni o'zi shu ota-onani jannatga olib kirib ketadigan amal. Qaytaraman. Solih ota-ona bo'lishlikni o'zi sizni jannatga kirib ketishingizga kifoya qiladigan amal. Ba'zida ham bo'ladi, qizing 18 ga keladi, 20 ga keladi, 21 ga keladi, solchi kelavermaydi. Taqdiri kelavermaydi. Xaridordan daryo yo'q. 22 ga kirdi, ammo sovchidan xabar yo'q. Ota-ona istirobga tushib qoladi. Nima qilsam ekan? Yoshi o'tib ketyapti, qarib qolyapti. Birodarlar, Alloh taqdir qilgan kunda bo'ladi ish. Masha qilib, siqilib bo'g'ilib o'tiradi-da, Alloh taqdir qilgan bo'ladi, bir solih yigit kelib qiziga xaridor bo'ladi, uylanadi, hamma g'am-anduqlari chiqib ketadi. Islomiy chiroyli muomalani qiladi. O'tirib qolganligi yoki sovchi kelmagan davrda ota-ona nima qilmaydi? Eslab ham qo'ymaydi. Shuning uchun musulmon ota, musulmon ona Allohning taqdiriga, taqsimiga rozi bo'lishi kerak. Shunda xotirjam bo'ladi. Ha, siqilma qizim. Senga ham bir yozib qo'ygan joyi bor. Yo, o'g'lini uylamasdan, kelin topa olmasdan, taqdir kelmasdan yuradi. Oylab, yillab. Birodar, xotirjam bo'l. Senga ham qagadir yozib qo'yilgan. O'shiga onang borgunicha nima qilasan? Sabr qilasan, duo qilasan. Uylansam, farzand ko'rsam, ayolim ham farzandim ham ko'zimni quvonchi bo'ladi deb o'ylaydi. Akalar, hali mehnat qilish kerak. Chunki yerda oldiz bo'ldi, bog' bo'ldi, daromad tushdi degani emas. Bu yerni olgandan keyin uni parvarish kerak, qilish kerak, daraxtga o'chirish kerak. Tutash kerak, yil kerak, mehnat qilish kerak, ine daromad olasiz. Uylandinglarda bo'ldi degani emas. Yaxshi xotinni tanladim bo'ldi emas. Uni yog'idagi ish undan ham ko'ra muhimroq bo'lgan narsa. Ko'p mehnat qilish kerak, ko'p sabr qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar Imom Ahmaddan Fa inna shaytona ma'al wahid wa huwa min al-ithnani ab'ad. Albatta shayton yolg'iz odam bilan bo'ladi. Yolg'iz odam bilan shayton bo'ladi. Ammo shayton ikkita odamdan uzoqroq bo'ladi. Demak, yolg'izlik azob, jamoat rahmat. Ma xoba man istixor va la nadima man istashar. Istixora qilgan baxtsiz bo'lmaydi, maslahat so'ragan nadomat chekmaydi. Istixora Allohdan so'raladi, maslahat odamlardan. Mushkulingizni hal qilishlikda Allohdan yechim so'raysiz namozda, chiqib turib odamlardan maslahat so'raysiz. Endi bizni zamonimizga kelib turib bir odamga men senga qizimni nikohlab bermoqchiman deyish uyat. O'zini qizini birovga nikohingga olgin deb taklif qilishlik uyat. Ammo birodarlar, payg'ambarlardan sunnat ekan bu. Payg'ambarlarda tarixiga murojaat qilsak, Musa alayhissalomga Shuayb alayhissalom o'zi qizini taklif qildi. Hali Musa payg'ambar payg'ambar bo'lmasidan avval. Qola inni uridu an unki haka ihda binataya hatayn. Men senga mana shu ikki qizimdan birini nikohlab bermoqchiman dedi. Yana qaytarib aytaman, bizning zamonimizda bu ma'qul emas. Odatlarimizga xilof. Bir ishi bo'lsa kerak. O'shuning uchun taklif qilyapti qizini dedi. Ammo birodarlar shunga o'xshagan odatlar hayotimizda ko'p yayilib ketgan. Islomga hech qanaqa aloqasi yo'q. Aksincha, g'ayri dinlarda urflari, odatlari kelib qolgan. Masalan, bir ayol aytadi. Nima ish qilsangiz ham mayli dadasi deydi. Ustimga uylanmasangiz bo'ldi deydi. Ha bu ayol nima? Zinoga ruxsat beryapti meriga. Musulmonmi bu? Qayerdan oldi bu o'lchovni? Nima qilsangiz ham qilavering, faqat uylanmasangiz bo'ldi deydi.
Shuning uchun odatlar, urflar shariatimizga to'g'ri kelmaydiganini olib o'rgatishimiz kerak hayotimizda. Televizorda bir musulmon ayoldan savol so'rayapti. Ancha nasarada so'rab turib, savollardan bittasi: "Ko'p xotinlik haqida sizning fikringiz qanaqa? Nima deyish kerak bu musulmon olim ayol?" "Bu masalada mening fikrim yo'q. Alloh taolo ruxsat bergan, gap tamom" deydi. Tushunarlimi? Musulmondan shunday javob berishlik kerakmi?